Assalomu alaykum. Kutilmagan noxush xabar. Bektemir Meliqo'ziyev 4 yilga diskvalifikatsiya qilindi. O'zbekiston Milliy antidoping agentligiga Xalqaro boks federatsiyasi AIBA'ning bergan rasmiy xabarnomasiga ko'ra, o'zbekistonlik bokschi Bektemir Meliqo'ziyev 4 yil muddatga diskvalifikatsiya qilindi. Sportchi 2020 yil 16 fevraldan boshlab 2024 yil 15 fevralga qadar barcha sport musobaqalarida milliy va xalqaro chempionatlar, turli o'yinlar ishtirok etish huquqidan mahrum etildi. Alohida ta'kidlab o'tish lozim. 2020 yil 16 fevraldan boshlab musobaqalarda olgan barcha medallari va reyting ochkolari bekor qilindi. Shu bilan birga Butunjahon antidoping kodeksiga ko'ra Bektemir Meliqo'ziyevning professional boksda chiqishlarini davom etishi yoki etmasligi tegishli xalqaro professional boks tashkilotining qaroriga bog'liq bo'ladi. Agar ruxsat beradigan bo'lsa, diskvalifikatsiyasi tugagunga qadar faqatgina professional boksda jang o'tkazishi mumkin. Eslatib o'tamiz, dastlab Bektemirdan olingan doping sinamasida furotsemid taqiqlangan moddasi aniqlangan bo'lib, u 2018 yil 28 fevraldan boshlab 2020 yil 27 fevralgacha 2 yillik diskvalifikatsiya bilan jazolangandi. Sportchi tomonidan keyingi antidoping qoidalari buzilishi dastlabki belgilangan jazo muddati ichida, ya'ni 2019 yil 30 sentyabrda sodir etilib, unda Adams tizimida bokschining o'zi kiritgan manzili bo'yicha yetib kelishgan doping nazoratchilari ko'rsatilgan manzilda bokschi bo'lmaganligi uchun undan rejali doping sinamani olisha olmagan. Xuddi shu vaziyat yana 2 marotaba 2019 yil 21 oktyabr va 2020 yil 16 fevral kunlari takrorlangan. Butunjahon antidoping kodeksining 2-4 moddasiga asosan bu turdagi antidoping qoidabuzarlik uchun 2 yillik diskvalifikatsiya jazo chorasi qo'llanilgan. Lekin keyingi antidoping qoidabuzarlik avvalgi antidoping qoidabuzarlik uchun belgilangan muddat ichida sodir etilgan bo'lsa, bunda keyingi antidoping qoidabuzarlik muddati 2 barobar ko'paytiriladi. Shu sababli Meliqo'ziyevga jami 4 yillik diskvalifikatsiya belgilandi.